Yo'qotib qo'ygandim, mana o'g'limni Dubayda topdim. Qayerda yuribsan, o'g'lim? Keldingmi, o'g'lim? Bo'lyapting. Keldingmi, o'g'lim? Sog'inibman seni. Yo'q, shamol kundan. Yo'q, yo'qotib qo'y. Sen ey, nimaga mendan besroq olib chiqib ketdingiz, блядь? Nimaga mendan besroq olib chiqib? Ha, o'zingiz aytdingizku, tez kesib. Ey! Kuchingga aptingga sikib yuboraman agar mendan so'rab biror joyga besroq chiqqan. Voy, бля, hayda, yomon haydaq o'tirdimi? Voy, бля, o'ldi. Ey, siz, бля, qanday o'tirdim? Yuragim halovatsiz o'tirdim. Hamma o'zi sindirib, asabiylashib, o'g'ilni yo'qotish osonmi? Бля. Necha yilda topgansiz? Ya 73 yilda topdim men buni, Urug' borku. ektirib. Urug' ektirib, бля. O'g'ilcha jicha chalajon tug'ilgan. Mana. Jicha chalajon tug'ilganda Dubayga olib keldim o'g'limni, mana. O'g'li amakinga salom aytib, sen so'rayapti. Sani man og'zi badaning tuyak kusinga obi mana boy qo'y. Boy qo'y dinda kinga obi mana san kundan tuyak. Moshinaga Safarimiz qaridi, do'stlar. Endi u yog'i Amirsoyda davom etadi. Amirsoyda Amirsoyda- amini chiqaramiz. Men uni amini chiqaraman. Ey, Amirsoyga borib Qo'tag'im, sen мужик. Чмо, блядь, ey, to'polingga qo'tag'im, sen erkakmisan, мужик misan? Ey, erkakmisan sen? Og'zingga sikaman man borish, man borish qilishim kerak. Qayerga borish qilishing kerak? Bir kulash. Bir kun hash. Shashma bilan. Shashma keram bilan. Tushlik vagon bilan. Ne? E, bir kun hashma. Ski. Mana Nurbek aka. Nurbek o'tirib olgan. Hamma ish etdi. I love you. I love you. Guten Morgen. Okay, bye bye. E, bu erkaklarga sevgi solqayapti uni qo'tag'im. E, I love you nima? I love you degan men sen bilan sikishaman deyapsan, долбоёб. Ey, baxudo. Baxudo. Sani og'zi badaningga o'bi mana bunaqa deganim yo'q. E, hozir I love you deyapsan. Yo'q, ey, E, mana запись. Akalar, I love you dedi. I love you. Ha? I love you degani shunaqa men bilan yoting deganimi? Uni долбоёб erkaklarga sevgi solqib yurib sharmanda qilib bilan. I love you, I love you deydi. Чмо, блядь. O'zbekiston I love you. Xotinini shu darajada sevar ekanki, yurish turishini video qilib tashlayapti. Buni qaranglar. Buni qarang. Shu darajada sevasanmi xotiningni? Ha? U uyimni xo'rozida. Uyingda xo'roz, sen uyingda makiyonisan. Man birinchi xotinim. Xo'roz keyin sen makiyon. Do'stlar, xo'roz va makiyonga baxtli tilaymiz. Bu bunni qiyshiq makiyon. Zotda yomon. Anga, anga, qachon? Man kelinchagimni yaxshi. Yo'q, хорошо bilaman. Anga, anga, anga. Nga, nga, ha, уже yaqinga bo'lish qiladi. Ey! Ali Balat o'ta yomonni do'sti, bizni ham do'stimiz. Yaqinda xotini anga, anga, anga qilar ekan. Beshikka boramiz. Beshik. Mana. Короче, to'fon yo'laversin. E, sana.